Shunga o'xshash lahzani men tushda ko'rgandim. Kel, sen bilan bir narsaga ma'budlar haqi qasam ichib kelishaylik. Kim g'olib bo'lsa, mag'lubining jasadini xor etmagaydir. Sher va inson o'rtasida qasam bo'lmagay. Kimga qarshi chiqqaningni endi ko'rasan. Men sen bilan olishdim deb o'ylabman kecha. Afsus, sen emas, boshqa ekan. O'lgan yigitga ko'rsatildi lek munosib hurmat, ehtirom. Qilichingdan quladi u, shu bois bugun ko'zing, tiling, qulog'ingdan ayrilasan sen. Bu dunyoga ko'r, kar, so'quv bo'lib borasan. Bu Gektor deb ko'rsatishar jahannam ahli. Men Axilni o'ldirdim deb yurgan ahmoq bu.